Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, hurmatli chorva ishqibozlari. Bugun 2025-yil 2-aprel chorshanba Qo'qon chorva bozoridan video qilamiz, narx-navolar bilan tanishamiz. Like, podpiska bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Like, podpiska bosganlardan Alloh rozi bo'lsin. Chorvalarga Alloh baraka bersin, olganga ham, sotganga ham, boqqanga ham barakasini bersin. Hurmatli obunachilar, obuna bo'lmagan, obuna bo'lib qo'ysalar yaxshi, chorvani rivojlantirish uchun yaxshi ishga qo'l urgan bo'lasizlar. Chorvani rivojlantirish uchun yaxshi katta proyektlarimiz, loyihalarimiz bor. Shuning uchun sizlar bilan birgalikda amalga oshiramiz shu ishlarimizni. Inshaalloh sizlardan yordam bo'ladi. Sizlardan pul so'ramaymiz, ehson so'ramaymiz. Sizlardan bitta like bosib qo'ysalar, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'ysalar, shu o'zi bizga yetadi mehnatimizga. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Videolar boshlaymiz mana. Bozor boshlangan, xudo xolasa. Bahor mavsumi, daraxtlar gullab, chiroyli bo'lib, chorvachilik, dehqonchilik ishlari boshlandi. Xudo xolasa, savdolar juda qizg'in bo'lyapti, yaxshi bo'lyapti bozorlar. Narxlar ham yaxshi, arzon, xudo xolasa. Kelaverasizlar. Qo'qon chorva bozori haftani seshanba kuni Ulgurji bozori bo'ladi. Ertalab 8-9 dan boshlanadi, shomgacha bozor. Chorva bozori 4-5 da boshlanadi. 10-11 gacha bozor. Hozir mana o'jida qizg'in payt mana. Endi mana tong otyapti. Quyosh chiqyapti, xudo xolasa. Baqachorsi mahallasida Qo'qon chorva bozori. Kesalaring Furqat ko'chasidan shahar, Qo'qon shahar tomonidan kelganda, soyda bo'yiga kelganda shu. Assalomu alaykum aka. Yaxshimisiz? Charchayapsizmi aka? Soy bo'yida joylashgan. Soy bo'yidan chapga buriladi, shahardan kelganda, Furqat katta ko'chadan kelganda. Mana soy bor. Soyda bo'yidan chapga ko'prikdan burilsa, ikkita tomon yo'l o'zi. Ham hashi odamlar Qo'qonda hamma biladi kelib. Mol bozori, chorva bozori qattachalar hamma aytib beradi. Tovib kelish muammo bas betdi. Juda oson, lokatsiyasi kelaverasizlar. Mana ham hashiylar bag'da. O yo'lni bo'ylariga chiqib ketgan. Mana bozorlar boshlandi. Nech pul bo'ldi aka? 8 million qo'najin. Barakasini bersin, chiroyli ekan. Mana qo'ylar ketyapti. Xudo xolasa bozorlar boshlandi. Mana bozor boshlandi, xudo xolasa mana. Ko'chatlar sotishyapti mana. Hamillori, qalampir, dehqonchilik ishlari boshlandi mana. Chorvachilik, havolar ilib, mana tong otyapti, quyosh chiqib. Dori darmonlar, ekinlarga, chorvalarga bir tikana parazit, tashqi parazit, ichki